Hoy. Balki bo'ldi qilarsan? Kimsan sen? Vijdoningmi? O'lganim yo'q hali. Har doim mana shunaqa itda ishlab topgan pulingni vechlik kerak emas narsalarga ishlatasan. Anta oyling kutyapti. Bo'ldi qilgan? To'g'ri aytsan. Bol yig'ishtiraman. Darchaga chiqmadi u. Bu suvda mo'ze pivo ketadi deb pivo ichib yuboraman. Bratda, mo'ze pivizdan bering, tomoni prямо og'ritadigan bo'lsa, Sen bola gapga umuman tushunmas ekansan, ha? O'zbekcha bilmasang ruscha gapiraman. Bratan, nenada? Yaxshi narsalarga ishlatgan pulingni suv ichgin, ma. Hadib chiqurmayman. bo'pti, hop. Keyin ishlasizlarmi? Yengillardan keldimi? Men keldim, voy. Pul ko'p, pulni xavotir olmay ochiqaman men. Voy asallarim. Ha, bo'lmagani g'irt bir farosatsiz bola ekansan-da o'zi. Men senda yashayotgandan afsuslanib ketdim hozir. Bu eng cho'qqiga chiqqan darajasi bo'ladi. Ishlaring yurishmay qoladi, barakang bo'lmaydi. Yig'ishtir bola. Qo'yay. 5 minutga gaplashamiz sen bilan. Voy, onasini ham sen nimaga kirdim? Pullar hammasi ketib qoldi-yu. Kreditni qanaqa to'layman? Uyga ham qistim olganim yo'q. Iflos shayton. Shayton meni yo'lda urdi. Isqat. Ye? Sizlarga mazda-ya? Kayfni qilib aybdor biza. Ha, eplasang qilgan chort. Bayram bo'lyapti.